Biza Mazza bo'ling o'g'illar. yo'q, qayerga turibdi o'sha? Siz ham hammamiz musulmonda, Xudoni anosi yoriymiz. Men Shopir gaplashgani yo'q. Shopir men gaplashsam ham yozingchi dedi, alam qilmaychi dedi. Lekin nohaq yozibdilar. Biza institutga ketishimiz kerak, gazga imtihonga. Ha, hozir bitta gap. Yo'q, undan keyin. To'xtang. To'xtang. Dalbeb ismi. To'xtang, sizni Dalbeb ismisiz. qanday ta'sir qilyapti? Kazol degan. Qanday Yo'q, ta'sir kazol mayli. Qanday ta'sir qilyapti? Qanday ta'sir qilyapti? Biza vaqtimiz yo'q. Kirasiz. Profilaktika chaqirganmiz, kechirasiz. Kesin nima? Kesin. Hurmatli fuqaro. Sovsavdo.ru yozgi chegirmalarni e'lon qiladi. Protein, geynerlar, aminokislota va bisa. Oq dog', psoriaz, teri kasalliklari, sifatli ozmoqchi, qorin yo'qotmoqchi yoki kachok bo'lib semirmoqchi bo'lsangiz, original mahsulotlarni 1 soatda yetkazib beramiz va albatta sunnatga muvofiq soch va soqol chiqaradigan, oq sochni qoraytiradigan nomer 1 tovarlar faqat bizda. 25 yoshgacha bo'y o'stirish, ayollarni o'ziga jalb qiladigan feromon atirlar, erkaklar bel quvvatini 5 barobarga oshirish. Oliy ma'lumotli, 10 yillik tajribali doktorimizdan hijoma qilish xizmatlari. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soat ichida Rossiyaning boshqa shaharlari va boshqa davlatlarga 4 kun, 5 kun ichida stavka qilib beramiz. Opishday bo'lish kerak, opishday. Boramiz. Xo'sh, 24. 124 mi? Rajabov. Nasa ko'cha, Jayxon ko'cha yo'llarida. Shumi? Pechat qara aka. Kopiya. Bizga asli olib yurilmaydi, kopiyasi olib yuriladi. Aka, Man, misol uchun necha yillar oshiraydi ham kechirib qo'yasiz, akajon. Hozir bu dislekatsiya bilan protokol tuzolmaysiz, bilasizmi? Shu dislekatsiya bilan protokol tuzolmaydi deb e'tiroz bildirasiz. Dezinfeksiya bo'lganmi qo'l? Qo'l dezinfeksiya bo'lganmi? Hujjatlari taqdim qilasiz, hurmatli haydovchi. Qilaman, dezinfeksiya bo'lganmi qo'lingiz? Qani? Bo'lgan. Qani ko'rsating. Hujjatlarni taqdim qilasizmi? Mana. Hayit Mirzayev, to'xtang, o'zim ko'rsataman. Hayit Mirzayev. Taqdim qilmaydi. Qilmay? Muomalasi to'g'ri qiling aka. Yo'q, 975 shuni muomala qilinadi. Ha? Shuni muomala qilinadi. Bodiga ham zaps qilyaptimi? To'liq zaps qiladi. Endi zaps qiladigansiz bo'ldi aka. Hujjatlar bermaysizmi? Beraman aka. Beramizga. Bermaysizmi hujjatlar? Beraman, mana bu hujjat. Berasiz. Qo'lingizga mana. Talonni bering. Mana. Tek pasport bering. To'g'ri polis. Unga o'tiradi. Alo. Gaz yana gap. Qayergacha? Mana isbot qilib bersin. Sug'urta. Ish tartibi murojaat qilasiz. Sug'urta. Ish tartibi murojaat qilasiz. Senga bo'lsa boshdan. Siz ratsiyadan mana qoida buzarlikni ko'rmasiz, ratsiyadan aytibdi. Kimdi u menga? Oddiy fuqaromi? Kim u? Qanaqa xodim? Xodim o'tirib turib sizga siz ko'rmadingiz. Men birinchidan xudoga turibdi, agar telefonni ishlatgan bo'lsa, lekin siz ko'rmadingiz. Siz protokol tuza olmaysiz. O'rta boshliq. Qayerdan bizani qayerga ko'ribdi? Qayerga ko'ribdi? Qayerga ko'ribdi? Qayerga o'tiribdi? Aka sudlashamiz bunga. Oxirigacha surishamiz. Yo'q, to'xtang, o'rta boshliq. Yo'q, yozmay turing, hozir nohaq bo'libdi. Savollaringizga javob berolmayman. Yo'q. Nimaga javob Mana borda, chunki bizlar uchalamiz ham savollarga javob yo'q, to'xtang, uchalamiz ham telefonda gaplashganimiz yo'q-da. Gazga imtihon ketamiz. Siz nohaq yozibsiz lekin. Aka qo'ymasam siz qilaman. Yozmay lekin nohaq bo'libdi lekin. Biza o'sha odamiz qayerga turibdi? Chaqiring nima bu yoqqa? Kaz yo'q, qayerga turibdi? Mazza bo'ling o'g'illar. Yo'q, qayerga turibdi o'sha? Chaqirtiring.
Dakika 100% ko'rapman. Yo, gaplashib kelib turib yozsangiz va ana qilmaydi-da. Nohaq bo'lyapti bu. Chaqirtirayman vaqtda. Kesin. Mana ko'rib qo'yingizmi qachon Mana aka biza vaqt qarang. Biz uchalamizdan foydalanganimiz yo'q. Biz gazga imtihonga ketyapmiz biz. Ber telefoningni ko'rsinlar. Ber vaqtini qachon? Keling. Kelsan. Telefonni ber qachon mana qil. Biz uchalamiz ham bittamiz gaplashsa ekanmiz, yozsalar. Qayerda ko'rdik uni? 955 ta. 955 ta. Anhor setaverdim. 1 minutda 18 sekund gaplashib kelyapsiz. Anhor setaverdim. Xo'p, chaqiring komandir. O'rta bosh. 634 Mana 'O'rta boshlar. 638 mana. Menga telefon qiling-da, mana men shu yerga o'tiribman aka, telefon qiling. 1 minutda 18. Telefon qiling, men qayerga o'tirgan ekanman, telefon qiling. Annaga. Tushmang aka, bekor tushyapsiz. Annaga kelinglar, o'tiring. O'rta boshlar. Telefon qiling, mana shu qishloqimiz asl magazinni oldan oldikda, yo'lga gaplashganimiz yo'q biz. Bo'ldi, telefon qiling aka. Men o'sha abonent egasi menman, komandir, men bo'laman o'sha raqam 634 38 86. Kelsin, любой joyga kelsin. O'zingiz kelasiz, men. O'zingiz kelasiz, biz bormaymiz. Nohaq bo'lyapti ekan. Annaga siz o'tiring. Ma'muriy rasmiyatining bildirgisini orasiga videosini tikirasan orqasiga kamerasini. O'rta boshlar. Isbot qilib bersin. Anvar aka. Gaplashmas ekan yozish kerak. Annaga iltimos mashinaga o'tiring aka. Anvar aka. Protoga qo'l qo'ymasin, hozir yozaversin. Yo'q keling. O'zing keling akajon. Yo'q, gaplashib ekansan, gaplashdi bana. Yuzmazdan Bo'ldi aka. Yozaversin. 1000%. Nomeringizni aytasizmi? Sharmandasini chiqaraman. 93 907 Kesin 07. odamiz. Menda ham syomka bor. Bo'ldi. Yo'q, kesin boyak odamiz, kesin. Bo'ldi aka, sevillashmang. Bo'ldi, mani asl magazindan oldim. Ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeks 294-moddasi bor. Bilaman. Ha? Bu burchlaringiz. Bemalol e'tiroz qilaverasiz akajonim. Yo'q, xo'p, e'tiroz qilsa, ketgan vaqtga, ketgan asabga kim javob beradi aka? E'tiroz qilaverasiz. Sudga shunday javob berasiz aka. Tartibda murojaat qilasiz. Ma'naviy zarar yetkazabsiz. Isbotlab ko'rsatib beraverasiz. Bizani hozir imtihonni olib qolyapsiz-da vaqtdan olib. Nohaq bo'lyapti bu. Undan ko'ra gaplashib keladiganlar ushlanglar aka. Men o'sha to'xtatgan siz familiyasini aytib oling. To'xtatgan siz familiyasini aytib oling. Yo'q. Ko'rgan. Chaqiring, kelsin, isbotlasin. Kim? Hayitov o'lmas. Serjantmi, kimdir? Safdormi? Serjant. Kichik, katta o'rt. Necha kilometre telefonda gaplash? Qarang, mana to'xtatgan vaqtingizda men qancha vaqt gaplashganman qarang. Mana Rona to'xta 8 minut ushlab turibdi, mana 5 minut 55 ta gaplashgan. Aka, Atpechatga qo'ymaymiz aka. Bosmayman aka. Gaplashib qonun buzmagan nima qilaman? Xo'p, Portugal qiling. Bilaqa qaytaman, o'zim ketaversam bo'laydi. Men keldim, mana o'lib halokat bo'ldi. Men aytdim. Qarga tushirgan. Yo'q, gaplashgan o'rta boshliq. Mana shu yoqqa siz ham hammamiz musulmonda, Xudoni anosi yoriymiz. Men Shopir gaplashgan yo'q. Shopir men gaplashsam ham yozingchi-di, alam qilmaychi-di. Lekin nohaq yozibdilar. Biza institutga ketishimiz kerak, gazga imtihonga. Aka, hozir bitta gap. Men misolcha tortishmayman, surishmayman, Xudoga hisob qo'yaman, lekin mana shu yerda 1000% nohaq. To'g'risida, mana bu yoqqa biz yozib gaplashib kelsa, komandir yozing deychidi. Gaplashib kelganimiz yo'q lekin biza. Aniq hammamiz musulmonmiz, Xudoning anosi yuramiz.
O'rtoq komandir menga telefon qilgan deyapti. Men mashina necha edi? Setovara kutib turib telefon qilganman-da. Setovara. Ana ko'cha bor, Marojniy ko'cha. Asl joyga o'tirib. Bu kelin mindirib olganman, men sizga tushunmayapman. Qariga. Yo'q, to'g'risida shaqqa necha kundan qariga o'tiribdilar? Aka, necha kundan beri shaqqa red qilishlaringizni bilamiz. Mana shu yerda mana shu mahallada turaman-da o'zim. Shaqqa red qilib turib, gaplashib kelsa, anaqa akalar red qilyapti deyman-ku. To'g'rimi? O'zingiz bir mantiqiy o'ylab ko'ring. Noto'g'ri qilyaptilar aka hozir. Nohaq qilyaptilar aka, nohaq. Sizlarni ham mana vaqt bo'lasizlar. Bir tushuntiring aka, imtihonga qilamiz. Absamat aka. Aka, kir tushyapsiz. Qarangda, boy o'lmasaga qayerga o'tirib deyaptilar. Qarigan ayting. Ha? Tushib olgin, Jo'ra, tushib olgin. Nima qilasan shunday qilib? Tushib ol undan ko'ra. Xo'p, nima qilaman bu? Tushib ol, tushib. Xo'p. Tushib ol, tushib. Xo'p. Sog'ingan vaqting ko'rib turasan, shunday akalarim bor edi. Xo'p, men Ko'ylak videochi kerak bilan olib boraman. men bir nima deyotganim yo'q-ku. Videochi kerak bizga. Yaxshi tushirib oldi. Bo'ldi, men bir nima deyotganim yo'q. Bo'ldi. O'zingiz muloqotda erta gapdan tonadigan narsa o'zingiz. Yo'q, pastga tushsa olsin, pastga tushsin. O'zingiz uchun olasiz aka. Qaysi so'rab keldingiz aka? Kechirasiz. Yolg'on gapirib, hamda borib javob beramiz, yolg'on gapirib. To'g'rimi? Gaplashib bizdan kam. Aka siz mana. Bizda aka, Jo'rayev Kamol bor, bilasizmi? Jo'rayev Kamol aka. Jo'rayev Kamol aka, qanaqa? Jummayev Kamol aka. Sizlar aytishlarda bitta taqvoli uchun yaxshi hurmat qilaman. Siz ham hurmat qilasiz. Men agar to'xtatgan bo'lsam, men dom u uchmasa shuni qo'yib yuboraman. Mana bu odam noto'g'ri qilyapti. Mana keling o'tiring aka. Bo'ylarlarga o'tiringda. Keldi mana. Nima ishlamayapsiz mana? Ayttiraymi? Ratsiyadan turib, ana kazellik qilishadi, aytib turishibdi, qaysi sanoqqa o'tirib, to'xta olishyapti mana aka. Litsenziya ham shu yoqqa mana. Olursiz. Qayerga turibdi aka? Assalomga turganimiz. Voy, sizda borda-ya. Nohaq ozob qiladi. Hozir kelsin boyagi odamlar isbotlasin. Yashashi qayerga? Nechi bo'ldi soat? Aka hammasi rasvo qilingan qonun. Mana nechta qonun bu aniq ketib boryapti. To'xtatmay. Sizam musulmon siyosiy. Odamni balandligi. Olti o'tsa shunday keladi. Qoida buzarli. Haydovchi yon yo'rak atrofini cheklaydigan parda o'rnatilgan, parda. Hurmatli katta sizim. Ya, men o'zim prosta protokol zo'rsiz-la. Kim bu ishlarga noliyapti? Shoshnaman beri. Shoshnaman ushlab. Beminni ham qo'l telefonida ko'ryapman. 5 number oqdama. Seni aytib turibdi. Yon oldi oynani yo'rak atrofini ko'rish cheklaydigan parda o'rnatilgan, parda. 126-modda. Sizlarga yozib bering, bildirga. Sizlarga yoziladi 2%. Hozir boramiz, qayerga turgan ana qolib. Bormayapsiz? Siz ham. Boramiz hozir. Bormayapsiz, kerak emas. Kimga yo tortimiga? Ratsiyadan aytib shuning uchun. Isbotlaymiz, kelmadimi? Borib isbotlaymiz, ana qilamiz. Yozib bo'ldingizmi? Nazorat guvohnomasi. O'g'irlashni so'raymiz.
haydovchi guvohnomangiz. Xo'sh, hurmatli haydovchi. Xo'p, aka. Sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirdim. Ushbu ma'muriy bayonnomadan e'tiroz tegishli tartibda murojaat qilasiz yuqori turuvchi organlarga. Sudga taqdim qilishingiz mumkin. Advokat yo'llashingiz mumkin bo'lishi bo'yicha. O'z ona tilida so'zlashingiz egasiz. O'rtoq komandir. 284. O'rtoq komandir. Qo'l qo'yma, nima qo'l qo'yasan? 284-modda bo'yicha. Xo'p, bering. O'rtoq komandir, siz muvaffaq bo'libsiz. Keyin orqasiga O'qib ko'rsam mayli? Keyin orqasiga o'tamiz. Bo'ldi, yozing, hammasi keyin o'tamiz. Yo, undan keyin. To'xtang. Hozirdan keyin. To'xtang. Dalbeb ismi. To'xtang, sizni Dalbeb ismisiz. qanday ta'sir qilyapti? Kazol degan. Qanday ta'sir Yo'q, kazol mayli. Qanday ta'sir qilyapti? Qanday ta'sir qilyapti? Chaqiring aka. Annaga kela qoling akajon. Nima, yozaversin? Qonuniy aloqasi. Ha, yozsin. Nohaq yozing aka. Aloqadaman. Bo'lmasa kelishtirib yozib bering deychida. Yordam qiling deychida. Yordam qiling deychida, to'g'rimi? Haydovchi Hayitov Mirzaga qarash shahar Janub ko'chasi avtotransport vositasi markaziy telefondan foydalanib kelayotgan uchun to'xtatildi. Uşağı vereyim mi? Uşağı vereyim mi? Bakayım. Hayır koyayım. Zaman yozibsan. Tanıştım. Ben onunla tanıştım. Rauf, familiyasi nima aka? Rauf dedimi? Rauf turg'unda, mana yozib tushunmadim aka. Mana. Egasi. Siz ismingiz nima? Siz ismingiz nima? Ismi deb yozib. Rajab Hamson. Ha, Rajab, kechirasiz. Aktni keyin nima qilaveramiz? Guvohlarim ham bor. Katta serjantida. Ha? O'qish tugayapti aka, gazga ketamiz, gazga ketamiz. ketamiz. Davlat attestatsiyasi, geologiya. 500 metr, 1 kilometr bor, 1 Geologiya kilometr irgatsiyani. Hisobdan. Ha. Mana qarang, necha bo'ldi soat? Bittadan bo'ladi. Bitta, hammasi option. Fandan bo'ladi, bitta. Mana aka. Hozir boyagi diplom zashda bo'laydi-ku, u optaylanida bitta spes fandan bo'ldi. Kimi bo'lmasingiz? Hayitim. Hayit bo'lmas-ku. Gaplashib kiysa ekan bunday alam qilmayachidi-da. Nohaq ana bo'lyapti. Qayerdan aloqa olibsizlar bilmaymiz. Men shaqqa Samarqand maqolada turaman. Har kun shaqqa ret qilayotganlaringizni bilaman, shaqqa litsenziya ham bor. Gaplashib kelayotgan bo'lsa, qo'y shaqqa telefoningni deyman-ku. Tegishli chora ko'rishlaringizni ham qolib ana qilaman bugun. Bir minut shu joyga qo'ying. Beringda protokolda.
Tagiga chiz keyin. Mayli, yozib tegishli chora. Yo'q, yozaman. Shuni davomini yozib qo'y. Tegishli chora pastga yozib qo'yman bu yerda, bunday qilay. Yozilmaydi. Bilaman aka. To'g'ri. Mana aka. Tagiga Mana ruchkaysiz. lekin Pravilan qo'ysiz? ha. Sizda harakatlanib ketishingiz mumkin, sizda bemalol pullarni berish mumkin. Hozir profilaktika inspektor chaqirib, siz haqorat qilgansiz. Xo'p, sizlar yozib beradi. bildirish kerak. Siz yozib bo'ldingiz aka. Siz yozib bo'ldingiz, nohaq yozib bo'ldingiz. Siz haqorat qilgansiz javob beradi. Kechirasiz aka. Siz nohaq yozib bo'ldingiz. Mana bu yerdan gaplashib kelgani uchun sizga vaqtingiz yo'q aka. Kechirasiz. Profilaktika Man imtihonga borishim kerak. profilaktika inspektor chaqirganmiz, kechirasiz. Kesin, nima? Kesin. To'xtang, hurmatli fuqaro. Keling, haqorat qilganingiz uchun javob berishingiz kerak. Sizni nohaq yozganingiz uchun kim javob beradi? Men javob beraveraman nohaq yozgan bo'lsa. Siz hozir haqorat qilganingiz uchun javob berasiz. Kechirasiz aka, haqorat qilgansiz. Kechirasiz. Taka tushunasiz. Kechirasiz. Nasaf. Bo'ldi, o'rtoq boshliq, kechirasiz. Biz imtihonga Nasaf borishimiz. 222 man. Kelyaptimi? So'rangchi. O'rtoq boshliq, uzr. Mayli, qiziqqonligimiz, yoshligimiz, mayli, uzr. Lekin imtihonga borishimiz kerak. Nasaf 222 gap. To'g'ri, lekin mayli aka. Asabda borib ko'rib keling dedi. Xo'p, kelmadilar o'zlari kelmadilar aka. Kelmadilar aka. Nohaq bo'lganda hammani asabi chiqadimi? Mayli aka. Aka. Bo'ldi. To'xtang. Xo'p aka, o'zimiz boramizmi? Kechirasiz. Yo'q, bu yerga uchastkovoy bilan nima kelyapti? DPS xodim kelyapti. Siz hozir bildirgan u boramiz. Aka, siz ham odamsizki, gazga ketamiz, gazga. Aloqadaman. Bir fuqaro haqorat bilan haqorat qilgan o'sha profilaktika topshiramiz. Bir fuqaroni profilaktika inspektor topshiramiz dedik. Aka, gazga kech qolamiz, gazga. Ketavering, faqat Ha, bushga ham gazga boryaptilar aka, davlat attestatsiyasi bo'lyapti. qonun qoida bor. Ha, xo'p, davlat attestatsiyasi bo'lyapti aka, davlat attestatsiyasi. To'g'rimi? Yo'q, xo'p. Yo'q, davlat attestatsiyasi. Xo'p, javob beriladigan joy bo'lsa javob beriladi. Hozir endi yo'q, gazga borib kelaylik, gazga borib kelaylik, gazga. Aka, gaz bo'lyapti, gaz. Aka. To'g'ri ayting. Akangizga telefon qiling. Ya, haydovchidan e'tiroz yo'q. Haydovchiga e'tiroz yo'q. Bu yerda uchastkovoy kimda? Telefon nomerini bering. 420 chiqing, 4ga. Nechi? Ukajon. Yana kelinglar. Telefon nomerini bering. Telefon nomeri nechi? 75 220 0 chiqing. 221 Ha, eshikni yopib yuboring. Bu yopilmas. Eshikni unisini aytaman aka. Yordam qilaman. Anar aka. Bo'ldi.